Hammaga salom, qadrli El Pavar kuzatuvchilari. Men yana sizlar bilan Behruz Kasimov. Biz 17 kun muqaddam podvalda yashayotgan ayol sarlavhasi ostida video e'lon qilgandik Chirchiq shahardan. Ushbu videodan keyin opani ishga joylashtirishdi, bolalarni bog'chaga olib borishdi, tibbiy ko'rikdan o'tkazishdi va oradan 3 kun o'tib men Chirchiq shahariga o'zim kelganman. Shahar hokimining xotin-qizlar bo'yicha o'rinbosari, inson ijtimoiy xizmatlari markazi mahalla raisi, uni faollari, xotin-qizlar bo'yicha faollarini chaqirib, biz 13 sentyabrda gaplashganmiz, to'g'rimi? Xo'p, 13 sentyabrda Chirchiq shahar hokimining o'rinbosari o'sha kunning o'zida ovqat qilish masalasini hal qilib berib, uzog'i 4 kunda opani ijaraga olib chiqish masalasini hal etish kerak edi. Ya'ni va'da bergandi, to'g'rimi? Va'da bergan. Bugun 27 sentyabr, ya'ni oradan 15 kun o'tdi, 4 kun so'ralgan muhlat oradan 15 kun ortig'i bilan o'tib ketdi, lekin va'da shunchaki gapligicha qoldi. Opa hali ham shu sharoiti yo'q joyda. Opa, yuvinish masalasi qanaqa? Shu yuvinishga joy yo'q. Hojat masalasi. Hojatxonaga kanal bo'yiga chiqyapmiz. Kim yashaysiz bu yerda? Qizim, o'g'il, ikkita o'g'lim, nabiram. Qizingiz necha yosh? 22 yosh. 22 yosh qizingiz ham hojatni o'sha yerda qiladimi? Shu yoqqa boradi. Hurmatli rahbarlar, hurmatli Chirchiq shahar hokimligi, men hokimning o'zini, hokimning xotin-qizlar bo'yicha o'rinbosarini shu sharoitda yashab, o'sha daryoni bo'yida hojat qilib yashab, bizga namuna qilib berishini so'raymiz. Sizlar o'zingizlar shu sharoitda yashaysizlarmi? Sizlar o'zingizlar cho'milmasdan daryoni bo'yida hojat qilasizlarmi sizlar? O'zingizlarga shuni ravo ko'rasizlarmi? Nimaga fuqarolar shunaqa sharoitda yashash kerak? Nimaga hokim o'rinbosarining gapi shunchaki gapligicha qolib ketishi kerak? 4 kun so'ragandingiz, oradan 15 kun vaqt o'tdi. Nimaga va'dangiz bajarilmadi? Menga kadr ortida aytdingizki, fuqaroni o'zi unaqa, fuqaroni o'zi bunaqa kechirib qo'yasiz. Funksional vazifangizni bajaring, fuqaroni ortidan gapirguncha. Hurmatli rahbarlar, o'zingizlar kelib shu sharoitga yashanglar. O'zingizlar qiz farzandingizlar bilan balog'atga, balog'at yoshiga yetgan qiz farzandingizlar bilan daryoni bo'yiga hojat qilinglar. O'zingizlar yashanglar shu sharoitda. Mana berilgan va'dalar bajarilmadi. Opa, prezidentimizga nima murojaat qilasiz? Azgina ijara masalasida yordam berishinglar so'rayman. Bir ayol, bir qizi va 3ta kichkina bolasi bilan 5 kishi shunchalik qashshoq bo'lib ketdimi Chirchiq shahar hokimligi? Bularni 3-4 oy ijarasiga yordam bera olmaydimi qishdan chiqqungacha? Bu yerda o'sha 10 kundan keyin yashab bo'lmaydi. Sovuq, isitish tizimi yo'q, ovqat qilish sharoiti yo'q, cho'milish sharoiti yo'q, hojat masalasi yo'q. Uyalinglar endi. Hokim va uni o'rinbosarlari shunaqa va'da berib, prosta gapligicha qolib ketsangiz, xalq kimga ishonsin? Xalq kimga ishonsin? Undan ko'ra ishlamanglar, bo'shatib beringlar o'rningizlarga, o'rningizlarni. Yosh kadrlarga bo'shatib beringlar. Shunchalik eplay olmasanglar, ishlamasanglar. Mana ahvol, 13 sentyabrda berilgan va'da gapligicha qolib ketgan. Fuqaro o'zini ko'tarib olish uchun 3-4 oylik arenda puli so'ragan. Chirchiq shahrida uzoq borsa 2 million so'm atrofida bitta kvartira. Qimmat deyapti, 200 dollardan hozir kvartiralar. Hozir arzon topsa keyin sizni joylashtiramiz dedi. Unda ham men ana OLX'dan qidirdimda, OLX'dan qidirib nomerini berdimda, topsangiz ayting dedi. Aytgandim, boshqasini qo'yib qo'yibdi, 29-nchida bo'shasa qo'yamiz shu yoqqa dedi. Uni ham hal gaplashamiz, aniq emas dedi. Tushunarli, mana bugun 27 sentyabr. Biz bu videoni yo ertaga yo 29 sentyabrda e'lon qilamiz. Biz Toshkent viloyat hokimini o'zidan rasmiy munosabat kutib qolamiz. Kelinglar rahbarlar, shu sharoitda yashanglar, daryoni bo'yida balog'atga balog'at yoshiga yetgan qizinglar bilan hojat qilinglar, cho'milmasdan yashab beringlar shu yerda. Kelinglar.